Man sizlarga onlayn pul ishlaydigan saytni tavsiya qilmoqchiman. Mana 3 kunda 30 dollar ishladim. Har kuni topshiriqlarni bajarib pul ishlasa bo'ladi. Bu yerdan tilini o'zgartirib olasizlar. Mana bu topshiriqni bajarsanglar 86 sent ishlasa bo'lar ekan. Shu savollarni tarjima qilib javob beramiz. Mana skrinshot qildim, tarjima qilib savollarga javob berdim. 31 dollar bo'ldi mana yana. Bu yerda mana 12 dollar berar ekan savollarga javob bersak, lekin hali menda ochilmadi. Ochilib qoladi. Buni ham ishlasa bo'ladi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, qo'shimcha uyda o'tirgan ayollar uchun ham yaxshi, qo'shimcha daromadli sayt ekan. Ishlab ko'ringlar sizlar ham.